Assalomu alaykum Mirzo Ulug'bek tuman fuqarolari. Bugungi mavzuyimiz botulizm kasalligi va ovqatdan zaharlanish bo'yicha suhbat olib boriladi. Botulizm kasalligi nima? Botulizm kasalligi oziq-ovqat mahsulotlarini zaharlanish kasalliklarini ichida juda og'ir kechadigan turlaridan biri hisoblanadi. Botulizm tayoqchalari anaerob, ya'ni kislorod sharoitida o'sadigan mikroblar oilasiga mansubdir. Bu mikroblar spora hosil qilishga xususiyatga ega bo'lganligi uchun tashqi muhiti chidamli bo'lib qaynatilganda ham o'lmaydi. 120 gradus darajada haroratda 30 daqiqa spora 20% formula zararsizlantiruvchi moddasi ta'sirida 24 soat jonsizlanishi mumkin. Bu mikroblar toksini me'da va ichak shirasi ta'sirida o'z kuchini yo'qotmaydi va u qonga so'rilib inson organizmini zaharlaydi. Botulizm bakteriyalik tashqi muhitga quruq sharoitda tuproqda uzoq yillargacha saqlanadi. Botulizm kasalligi asosan u sharoitda tayyorlangan dudlangan go'sht, sabzavot va meva konservalar iste'mol qilish bilan bog'liqdir. Aholi o'rtasida botulizm bilan xastalanish asosan noyabr oyidan boshlab may oylarigacha davom etadi. Oxirgi yillar davomida asosan uy sharoitida tayyorlangan, marinadlangan bodring, pomidor, patison, ko'knoxot, qalampir, qo'ziqorin, konservalar, baqlajon ikrasi va dudlangan baliq kabi mahsulotlarga iste'mol qilish kasallikni kelib chiqishiga sababchi bo'lyapti. Botulizm holsizlanish, bosh og'rig'i, og'iz qurishi bilan boshlanadi. Ba'zan ko'ngil aynishi, qayd qilish boshlanadi. 1-2 marotaba ichning suyuq ketishi qisqa davr kuzatiladi. Tush suyak ortida og'riq, kekirish, qorinda og'riq va damlanish hosil bo'ladi. Qayd qilish va ich ketish qisqa davr kuzatilib, nevrologik belgilari boshlangandan so'ng odatda yo'qoladi. Ich ketish to'xtab, qabziyat yuzaga keladi. Nevrologik belgilari ko'z oldi tuman bo'ladi. Ko'zda ikkita ko'rishlar paydo bo'ladi. Hozirgi kungacha Mirzo Ulug'bek tumanida botulizm kasalliklari aniqlanmadi. Mirzo Ulug'bek tumani sanitariya epidemiologiya qo'mitasining xodimlari ovqatdan zaharlanish bo'yicha ham kundalik targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bunda bozorlarda shu kungacha 4 tonnadan oshiq mahsulot unstajini, ya'ni iste'molga yaroqsiz deb topilib, tegishli tartibda brakovka qilindi. Fuqarolarga ma'muriy bayonnoma hamda kundalik tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Hurmatli Mirzo Ulug'bek tuman fuqarolari, ovqatdan zaharlanish, botulizm kasalliklarini qayd etilgan holatda tez tibbiy yordamga, ya'ni 103 tibbiy yordamiga yoki tuman poliklinikalarga murojaat qilishingizni so'raymiz. O'zingiz va sog'lig'ingizni asrang.